do'stlar. Mana men sizlar bilan yana Azamxon Abdulasxon Scratch TV dars kanali, Scratch TV dars kanalida sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Avvalo eslatib qo'yaman, kanalimizga obuna bo'ling va like videoga like bosishni unutmang. Video yanada keng tarqalishi va kanalimiz rivojlanishi uchun sizning like'ingiz eng muhimi. Bu kanalga obuna bo'lish umuman esingizdan chiqmasin. Do'stlar, endi darsni boshladik. Bugun bizning darsimiz 12-chi dars Scratch TV dasturida shakllar yaratish bo'ladi. Bunda biz aslida o'zimiz kostyumlar bo'limidan o'zimiz spraytlar yaratamiz. Bu orqali o'zimiz yanada yangi multfilmlar o'yinlar yaratishga katta hissamiz qo'shgan bo'lamiz. Demak, darsni bosh Salom do'stlar, kommentariyalarda ko'rdim. Yozishibdi, iltimos. Bizdagi kompyuterimizdagi dastur boshqa tilda, ingliz yo rus tilida deyapti. Buning uchun men sizlarga aytib o'taman. Videoda ko'rib olasizlar. Videoni oxirgacha ko'ring. Dasturlashni 100%dan 100% o'rganasiz. Kanalga obuna bo'lish umuman esdan chiqmasin. Do'stlar, qaranglar, mana shu orqali sizlar o'zlaringizga kerakli til tanlab olasizlar. Masalan, English desanglar, ana so'zlar, hamma so'zlar ana ingliz tiliga o'tdi. Shunda o'zbek tilidan tanlab, yana o'zgartirishimiz mumkin, do'stlar. Videoni boshidan oxirigacha umuman o'tkazmay ko'ringlar. Sababi bu darsimiz juda murakkab dars bo'lib, buni har bir so'zim muhim hisoblanadi. Sababi bunda ancha-muncha endi kuchli dasturlar yaratishni boshlaymiz. Demak, bizga bizga hozir pen kerak bo'ladi. Bizga hozir pen. Hozir bizga kerakli qanikini, ya'ni bizga eng kerakligi hozir top beraman, top ko'rsataman sizlarga. Do'stlar, bizga kerakli narsa bu hozir. Pen down degan narsani topishimiz kerak. Mana pen down degan narsa. Keyin bizga mana bu narsa ham kerak bo'ladi. Bu hand clock, ya'ni bu o'zbek tilida boshlash bo'ladi. Buni qo'yamiz. Bundan keyin biz har doimgi motion bo'limidan go to x bo'limini tanlaymiz. Mana go to x. Bu bo'limga biz 0-0 turaveradi. Keyin point in direction degan bo'lim tanlaymiz. Point in directions. Bu tardan gidiyor. Şimdi kolata koladı. Bundan keyin bizge pen down'dan. Bitti pen down. Keyin yine pen götüp duru. Bizge pen down kere buladı. Keyin change pen shade b. Yok. Change pen size b. Change pen color b. Maş kere bularken. Keyin yo'q, buni oldini turarkan. Keyinchi bizga shange pen sizebi kerak bo'lar ekan. Shange pen sizebi. Endi bularni o'zimiz dasturimizga o'zgartira olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi o'rni mana o'zgartiramiz. O'chirib turib 3 yozamiz. 3. Bunga 3 yozganimizdan keyin yana motion bo'limidan Move buyrug'ini olamiz. Move buyrug'i bu eng tepadagisi bo'ladi. Move buyrug'idan keyin turun degan buyrug'ni olamiz. Bizga mana bu tarafga burilish kerak. Mana bu buyruqlarni olganimiz hali yetarli emas. Bizga yana hide buyrug'i kerak bo'ladi. Hide buyrug'i hozirlarga topib ko'rsataman. Do'stlar, hide. HD box shohide. Ha, mana hide. Bu degani berkitilsin, yo'q, ko'rsatilsin degani. Mana shu dasturimiz. Yo'q. Uni boshiga qo'yamiz. Bu qo'yishim shart emas, lekin qo'yganimiz yanada o'zimizga foydaliroq, yanada yaxshiroq chiqadi. Mana 10 step emas, 100 stepga aylantiramiz, ya'ni 100 qadam. Bu dasturlashda eng kerakli tillardan qaysi tilni o'rganaylik degan menga savol keladi. Bu men aytib o'taman, birinchi o'rinda ingliz tili. Endi kompyuterlaringiz tili boshqacha bo'lishi mumkin, rus tili. Rus tilini o'rganib qo'ygan yaxshi. Lekin birinchi o'rinda eslatib o'taman, o'z tilimizni bilishimiz shart. O'z tilimizni bilmasak, umuman hech bo'lmasa qolib ketaveramiz o'zi.
Demek bu ben yine özgürtirişler kırtamın. Manu 90 lige çakoladı ekin. Manu kontrol bölümüden. Tak. Paylaşımdan. Manu ondan iki de kere buladı bizge. Şunda yine bir de kere buladı ekin. Tak. Üç. Dur. Beş mi? Beş de. Beş de ekin. Bayağı buruşu. Bayağı buruşu. Yine bir tane var. Şundan bir tane nusku alalım dostlar. Duplication deyip durup. Madde bir tane nusku alıp durup. Manundan yine bir tane koyalım dostlar. Bir de koyup durup. Onu acayip çıkarıp bir tane koyalım. Dostlar şimdi bu dasturumuzda yine bir kılışımız gereği bu yani. Kostümümüz bulumdan. Çizemiz. Yok. Bunu da kılıklamaz. Sana eşit tuzda. Çizişliğin bir var. Şundan şimdi işletirim de tartıklayla içe çizikçe buldu. Şimdi hani kalı dostlar. Doğru. Jack Cat'ta itir olpan. Sizler script kurulganlar yok. Şimdi çoğun onu olmadı da kurulaşmaz. Beş tane daha kurulaşmaz. Ben iki tane kurulaşmaz. Buldu. En içi kurulaşmaz. Vay, dostlar keçirəsizlər. Kostüm əsbərində onu yoxatamız. Hazır dostlar. Mana dostlar. Maşını xolotkə rəng kildir olas, kırgız olaslar. Düşünməgənlər üçün yenə qaytadan yoxuzub görsədəcəyəmə, ya ki, yoxmə. Yox, toxtaylar, sal toxt. Mana dostlar, sizlarga vazifa mashinani aniq uyda qilib ko'ringlar. Keyin videodan oxirigacha ko'ringlar. Endi buni ko'ringlar qanday bo'lishini. Sizlarga yoqsa aniq. Mana ko'rdinglar. Yetdi. Mana. Do'stlar, endi ko'rdinglar. Endi buni o'zgartirsa yanada kuchli chiqishi mumkin. Qanday degan savollar bo'layapti. Bunisi mana bunday bo'ladi. Biz 100 qilsak, endi ko'rasiz do'stlar. Endi kattaroq chiqadi. Yo'q, nimandir kichikroq qilib qo'yibman. To'g'rilab hozir do'stlar. Xatoni to'g'rilab, keyin videoni to'layman degan set pen CZ2 3 bo'lishi kerak degan shu yerda. Endi videoni ko'ringlar. Mana hozir kattaroqlashtirib qo'yaman. Mana. Va, mishig'im sal zo'roqqa ketib qopti hozir. To'g'ri turamiz ekan yana videoni xatolik bor. Mishig'da ko'rishni xohlaganlar uchun mana shouni hideyda almashtirdik. Bu hide degani ko'rinmasdan turib aylan degani. Show degani esa ko'rin degani. Mana ko'ringlar do'stlar. Vay. Hozir do'stlar. Xullas mana shunday qilib chizib beradi. Kitoblarda bor. 5-sinf dasturlashda Scratch dasturini o'rgat nishda bor. Ashyoda mashina dasturi yozib qo'yilgan. Xohlaganlar uchun hozir mana ko'ryapsizlar, mana dastur. Mana xohlaganlar uchun mana dastur tayyor turibdi. Buni uncha yaxshi ko'rinmayotgan bo'lsa, videoda xatolik bo'layotgan bo'lsa, ya'ni pikseli pastroq bo'lsa, do'stlar aytib o'taman, mana uni to'g'rilab mana shu kitobni topib ko'rishingiz mumkin. Agar xohlaganlar, keyingi videoyimiz chiqishi uchun do'stlar, sizlarga yordamimiz juda katta bo'ladi. Ko'rayotganlar, bizdagilar, masalan, videolarimni 700 tadan oshirib, 800 tadan oshirib prosmotrlar bo'lyapti. Lekin ashlar obuna bo'lmayapti do'stlar. Ashlar hozir mana ko'rayotgan bo'lsa do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Men bu videoni oshib menga obuna bo'lsanglar, menga foyda, sizlarga ham foyda bo'ladi. Yana keyingi videom chiqish uchun 40 ta obuna bo'lish kerak. Keyin kommentariyaga qoldiringlar keyingi video qanaqa chiqishini. Obunachilarim soni 40 taga yetishi kerak va videolarimiz sizga ko'rib boringlar. Obunachilarim soniga 40 taga yetadi va kommentariyaga qanday video bo'lishini yozasizlar. Keyin layklar soni ham ko'proq bo'lsin. Layklarni menga foydali, sizlarga ham foydali tarafi bu videolarimiz nima YouTube'da qidirganlaringiz yanada tezroq chiqadi sizlarga. Yanada rivojlanish uchun sizlarning hissalaringiz menga juda ham kerak. Bo'ldi do'stlar, ko'rishguncha keyingi darslarda sizlar bilan yana ko'rishamiz.